Assalomu alaykum. Sizlar bilan AnonyMuslim Photoshop darslarimizda davom ettiramiz. Bugungi mavzuyimiz Photoshopdagi shape'lar, ya'ni shakllar bilan ishlashni, ya'ni chizishni ko'rib chiqamiz. Bo'lmasam boshladik. O'zi umuman shape qanaqa paytlarda kerak bo'ladi? Shuni sizlarga birinchi ko'rsataman. Misol uchun mana bu Vintur kompaniyasiga tayyorlagan dizaynimizda misol uchun orqasiga shakl ishlatganmiz, misol uchun yoki tekst orqasiga shakl ishlatganmiz. Endi bu yerda sodda turmush shakllardan foydalanib ham dizayn qilingan. Yoki bo'lmasam mana bu yerda ham ishlatgan misol uchun shakllarimizni ko'rishinglar mumkin. Tekstlarga keyin umumiy shu bizga kerakli bo'lgan detallarni chiqarishimiz uchun bizga albatta shakllar kerak bo'ladi. Shakllar bu tayyorlanayotgan dizaynda skeleti desak bo'ladi. Ya'ni skeletini birinchi tayyorlab olib turib, keyin uni ustiga tekstlarini yozib, rang-ro'ylarini to'g'rilab ishlab bersa, keyin shundagina kreativ ishlarimiz chiroyli holatga keladi. Hozir undan tashqari yana internetdagi ba'zi bir ishlarni ham ko'rsatmoqchiman sizlarga. Ya'ni o'zi umuman shakl nima uchun kerak bo'lganini yana ham tushunishinglar uchun. Misol uchun Behance saytidan mana bunaqa kreativ ideyalarni ko'rishimiz mumkin. Misol uchun bu o'zimiz meni fokusimdan kelib chiqib tanladim. Ya'ni shunaqa holatlarda ham misol uchun bizda misol uchun ham yumaloq ham bitta shakl, oddiy turmushga ham shakl, misol uchun ham yumaloq shakl, misol uchun ham har bitta narsada shakl bor. Ya'ni dizaynda juda ko'p qismida shakl ko'rinadi. Ya'ni shakl bu tayyorlanayotgan dizaynda muhim o'rin egallaydi. Mana bu yerda ham ko'radigan bo'lsangiz, juda ham ko'p shakllarga ko'zimiz tushishi mumkin. Oddiy yumaloq shakl, mana kichkina detal yumaloq shakl plus bular ham misol uchun bitta shakl hisoblanadi. Bular ham misol uchun shaklga kiradi. Xo'p, keyingisi misol uchun bu yerda mana kreativ ishlarning to'plami bor. Bu yerda ham misol uchun ko'rishimiz mumkin shakllarning qanchalik ishimizni oshib berayotganini misol uchun ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda ham misol bitta yumaloqning o'zi ham qanaqadir pitno berilgan rasmga shuni o'zi ham qanaqadir yoqimli effektni chiqarib beryapti. Ya'ni shunaqa holatda biz sodda shakllar bilan ham kreativ ideyalarimizni chiroyli qilishimiz mumkin. Yoki mana bu oddiy to'rtburchak bilan chiqarilgan mana to'rtburchakda qiyshaytirilgan holatda joylashtirilgan va shu ideya kelgan. Ya'ni hozirgi darsimiz agar bularni ko'rsatmasam, prosta tak shaklni tushuntirsam, sizlarga zerikali bo'lib qolishi mumkin edi. O'shaning uchun oldindan shaklning muhimligini tushuntirib o'tmoqchiman. Ya'ni darsimizda o'tadigan narsalarimiz muhimligini bilib olinglar deb. Yoki mana bu yerda ham misol uchun bu yerda ham shakllarimiz bor. O'sha shaklarimizdan foydalangan holatda bu yerda kreativ ishlarimizni nima qilishimiz mumkin, ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda ham orqali turmush shakllari misol uchun ishlatilgan, mana bu yerda ham ishlatilgan misol. Bu yerda ham misol uchun qilingan ishlarni misol uchun yarmida mana bitta shakl bor, mana shakl bor, ustiga mana teksturalar nima qilingan yoki detallarimizda ham misol uchun shakllarimiz ko'rinadi. Ya'ni tekst bu bizning ishimizdagi yuragi hisoblansa, ya'ni tushunib olishimiz uchun eng asosiy narsa bu tekst dizaynni nimaligini tushunib olish uchun, ya'ni faqat shakl chizib turib, ranglar berib qo'ysangiz tushunarsiz bo'lib qoladi. O'shaning uchun bu tekst bizda yurak hisoblanadi, shakl bu skelet hisoblanadi. Ikkalasi jamlansa yaxshi dizayn paydo bo'ladi. Ya'ni dizaynimiz yashaydi yoki agar tekst bo'lmasa dizaynimiz o'lik hisoblanadi. Shu sababdan shaklni o'rganishni boshlaymiz. Mana oddiy list ochib olganman 1080 ga 1080 razmerda. Mana 1080 ga 1080 esingizda bo'lsa list ochishni o'rgatganman bosh darslarimizda. Xo'p, birinchi shakl chizishimiz uchun o'tgan darslarimizda ham qisqacha ko'rsatgan edim. Mana bu yerda mana har xil shakllarimiz bor. Ustiga bitta bossanglar, ishga o'ng tarafini bossanglar ham mana chiqadi bu, yoki bosib ko'rsanglar ham chiqadi mana. Rectangle tool, ya'ni bu to'rtburchak instrumentimiz. Buni daftarga yozib olsanglar ham bo'ladi. Rounded bu, ya'ni to'rtburchakni chetlari yumshoqlangan holatdagi to'rtburchak chizib beradi bizga. Ellips yumaloq, polygonal tool bu qirrali shakl chizishimiz mumkin, ya'ni uchburchakdan ko'proq qirrasini ko'paytirib chizishimiz mumkin. Oddiy liniya va custom shape, ya'ni har xil shakllar bor. Hozir bitta tushuntiraman. Misol uchun rectangle toolga o'tib turib chizadigan bo'lsa, mana shakl chiziladi. Xo'p, shaklimizda fill bilan stroke degan narsa bor. Mana bu fill ichidagi rangi, misol uchun mana o'zgartiraman. Stroke bu chetidagi rangi. Misol uchun chetiga qora rang berib turib strokening razmerini ko'paytirsam, mana bizda strokening razmeri ko'payadi. Ya'ni chetiga liniya tortib beradi. Shu ikkala narsani boshqa darslarimizda ham o'tganman. Bularni mana buni bossak, stroke yo'q bo'ldi yoki fillga kirib turib shuni bossam, fill yo'q bo'ladi. Strokega keyin rang berib qo'ysanglar bo'ladi. Ya'ni bu knopka rangsiz, ya'ni no color effektini beradi. Hech qanaqa rang berilmagan holatda bo'ladi. Xo'p, shaklimizga hozircha bitta rang berib qo'yamiz. Mana move o'taman, mana bu. Bemalol move bilan keyin chizgan shaklimizni mana Ctrl T bosganimizdan keyin buni chetlaridan ushlab kattalashtirib, kichiklashtirishimiz mumkin. Mana
Hozir proporsiya bilan katta kichik bo'ladi. Agar shift bilan bossak, prosta tak bo'yi cho'ziladi, ya'ni proporsiyasi buziladi. Shift bilan bo'yni cho'zsak, mana prosta tak eni cho'ziladi, ya'ni proporsiyasi buziladi. Shift siz holatda bo'lsa, bu anaqa bo'ladi. Va o'zgartirish kiritib bo'lgandan keyin yoki kattaytirganingizdan keyin yoki kichkinaytirganingizdan keyin enter deb bossangiz tasdiqlanadi. Bemalol shitasiz yoki bundan ikkita kerak bo'lsa alt bilan kopiya turib, alt bosgan holatda mishka bilan sursangiz mana kopiya bo'ladi. Mana shu holatda ham qilishingiz mumkin. Ctrl T ni bosib, cheklarini shift bilan kuchaytiramiz, ya'ni to'g'rilaymiz va bundan shift bilan to'g'rilashimiz mumkin. Yoki bizda mana o'zini belgilab turib delete deb bosaman, mana o'zini ushlab turib Ctrl T bilan mana chegarani chiqaraman, shift bosgan holatda mana bunday cho'zib turib, pastini ham pastga to'g'rilab qo'yishim mumkin. Mana shu holatda ham enter deb bosib, shunaqa shaklda chiqarishimiz mumkin. Mana to'rtburchak shaklda tushundinglar. Endi har bitta to'rtburchak chizilgan shaklimizni chetini yumshoq qilishimiz mumkin. Mana Proportiesda mana misol uchun 50 beradigan bo'lsa, mana chetlari yumshoq bo'ladi. Ctrl T bilan kuchaytirib olaman. Misol uchun sizga mana bunaqa knopka kerak bo'lsa, shunda orqali misol uchun ishlatishingiz mumkin. Ya'ni shunaqa shakl kerak bo'lsa. Mana bu yerga 100 bersam ko'payadi yumolog'i, 200 bersam undan ham ko'payadi. 200 emas ekan, o'zi eng patologi 1.45 ekan. Undan oshmas ekan. Mana bizda mana shunaqa shakl chiqadi. Buni Ctrl T ni bosib turib, mana chetini aylantirishimiz mumkin. Mana qiyshaytirib, hisobda sizga qiysha shakl kerak bo'lsa, shuni aylantirib nima qilishingiz mumkin, o'zgartirishingiz mumkin yoki Ctrl Z ni bosamizda, Ctrl Z bilan orqaga qaytish. Yana Ctrl T ni bosaman, mishkani o'ng tarafini bosib 90 gradusga aylantiraman. Mana yana 90 gradusga aylantiraman yoki joyiga qaytarishim mumkin. Mana shunaqa turib ham ishlatishimiz mumkin yoki mana prosta qiyshaytirishimiz mumkin. Aniq gradusda qilmoqchi bo'lsangiz, hozir Ctrl Z ni bosib orqaga qaytamanda aniq gradusni ham beraveramiz. Misol uchun Ctrl T ni bosamanda, mana bu yerga rotation deb misol uchun 45 gradus berib turib enter deb bossam, bu bizga 45 gradusda aylanadi. Aniq 45 gradusda. Shunaqa holatda misol uchun qilishinglar mumkin. Qanaqadir shakl kerak bo'lsa. Bu turlicha shaklda tushundinglar, buni o'chirib turaman. Endi nimalarga o'taman. Rounded xuddi shu to'rtburchakni cheti yumshoqlangan holati. Bu ikkalasi pashti bir xil, mana bu yerga razmer narigi to'rtburchak bilan pashti bir xil. Buni o'rgatishimiz shart emas. Keyingisi yumaloq mana. Yumaloqni chizamiz va chizayotgan paytimizda endi misol uchun shift ni bosmasak, bu mana bu qovun bo'lib qoladi. Agar shift ni bosib chizadigan bo'lsak, mana text proporsiya bilan chiziladi. Ya'ni proporsiya degani o'zi shu o'zimizni ko'zimiz o'rgangan standartlarda chizish. Mufga o'tamiz. Burada mana xohlagan joylarga surishinglar mumkin. Ctrl T ni bosib kattaytirib kuchaytirishinglar mumkin. Misol uchun enter deb bosaman. Va alt bilan kopiya qilib, mana misol diyoraga qo'yamiz. Alt bilan kopiya qilib, misol uchun mana bunga kopiya qilamizda Ctrl T bilan uni kuchaytirishimiz mumkin. Mana shu o'zi bilan ham nimadir dizayn tayyorlasak bo'ladi. Misol uchun bular rangini o'zgartiramiz. Bular rangini ham o'zgartiramiz. Misol uchun odatda ko'k rangi sariq rangga tushadi. Okeyni bosaman. Misol uchun mana bunday narsalar chizishimiz mumkin. Endi yumalog'imizda ortiqcha nima yo'q, faqatgina filmlar hisobini o'zgartirishimiz mumkin. Bu yerda va eni bo'yini o'zgartirishimiz mumkin. Bu oson. Buni o'chirib tashlaymiz. Film bilan hisob ikkalasiga ham, ya'ni to'rtburchakka ham, yumalog'ga ham o'zi hamma shakliga bir xil ta'sir qiladi. Ya'ni bu yerdan filmni o'zgartiramiz. Misol uchun agar bu yerdagi ranglar kerak emas bo'lsa, boshqa rang kerak bo'lsa, uni kirasiz. Bu yerdan rang tanlaysiz. Okey bossangiz mana rangni o'zgaradi. Yoki strokaga ham misol uchun strokaga rang berasiz va strokani razmerini ko'paytirsangiz mana shaklga strok paydo bo'ladi. Ya'ni o'sha chetidagi liniya. Strokani yo'q qilsak, mana holat o'tadi. Nima o'chiramiz? Keyingisi shaklimizni poligonal tool. Misol uchun shu holatda o'zida chizadigan bo'lsa, bizda ham unaqa holatda chiziladi. Shift bilan bossa, mana mashq holatda chiziladi. Hozir bizda 5 qara bo'lib qoldi. Endi buni chizishimizdan oldin poligonal tool'imizga o'tamizda va mana bundan sides degan joyda hozir 5 emas, bizga misol uchun 6 kerak bo'lsa 6 deb yozaman va chizishni boshlayman. Chizishni boshlasam, mana qanday shakl chiziladi bizda mana. Mana holatda shakl chiziladi. Move bosib turib, misol uchun Ctrl T ni bosaman va mana deb bursam, mana text holatga o'tadi mana. 6 burchakli shakl chizildi. Shuna qilib turib biz burchagini tanlab olamiz. Ya'ni instrumentga o'tamiz va mana bu joydan misol uchun xohlasanglar 12 qilasizlar. 12 qilib turib, misol uchun chizasizlar. Chizganingizda mana 12 qirrali shakl chiziladi. Endi buni ranglari, stroklari va proportsiyasidan chiqmaydi. Buni o'zgartirish uchun yana shaklga o'tsanglar mana chiqadi.
filga rang berasiz yoki strokiga rang berib turib strokini ko'paytirasiz. Mana mana shu holatda biz ishlatishimiz mumkin. Ya'ni o'sha instrumentimizga o'tganimizda o'sha yerda bizga ko'rinadi. Ishda holatda ishlatishimiz mumkin. Endi buni o'chirib tashlaymiz. Buni tushunmaydi. Qirralarini birinchi belgilab, keyin chizamiz. Keyingi shaklimiz bu line tool. Bu oddiy liniya. Misol uchun sizga shunaqa liniya kerak bo'lsa, liniya chizasiz. Faqat bu liniyamizda fil berilmaydi. Mana fil bersangiz ham ta'sir qilmaydi. Mana bersa ta'sir qilmaydi. Nol qilib ko'ramiz, faqatgina stroke beramiz. Misol uchun stroke'ni ko'k rang beradigan bo'lsak va stroke'ni razmerini ko'paytiradigan bo'lsak, bizda liniya paydo bo'ladi. Mana. Mana shunaqa holatda liniyamiz. Hozir bu juda ham ingichka liniya bo'lgani hisobiga bizga ko'rinmayapti. Misol uchun buni belgilab turib, misol uchun oraya belgilaymiz. Değiştirib turib. Hop, o'yid misol uchun men tutgan elimni bersam. Endi mana. Endi chizsam, mana bizda liniyamiz sal semizroq bo'lib chizildi. Hammasini o'chib turamiz mana. Chizishdan oldin mana shu joyga razmerni kattaroq, keyin mana joyga ham kattaroq berib turib, keyin chizadigan bo'lsak, bunaqa yo'g'onroq holatda liniya chiziladi. Ya'ni bu oddiy liniya hisoblanadi. Liniyaga o'xshagan, misol uchun, bunaqa liniyada kerak bo'lsa, bemalol shift bilan chizilsa tekis liniya paydo bo'ladi. Misol bu yerdan bu yergacha, misol uchun liniya kerak bo'lsa, bemalol shunaqa chizib turib, joylashtirishni mumkin bo'ladi. Ishlab turib ishlatamiz. Hozir qolganlarini chizib tashlaymiz. Umumiy tushuninglar. Keyingisi bizda custom shape tool. Misol uchun bunga kiraman. Custom shape toolga kirganimdan keyin mana ma'da har xil erkin holatda birorta bir tayyor shaklda ishlatishim mumkin. Bu yerda tayyor shakllar bor. Ya'ni hayvonlarniki, bog'otlar, kevalarniki, gullarniki, keyin mana bunaqa oddiy shakllar bor. Bossanglar chiqadi. Agar sizlarda mana legacy shape and more chiqmasa, nastroyka kirasizlarda April default shape borasizlar. Ya'ni o'zini standart shakllari bu, shularni ham chiqaradi. Misol uchun bu yerda kiramiz, bitta shakl kerak bo'lsa, belgilaysizlar va chizasizlar. Chizayotganda endi shift bilan chizsanglar, proporsiya bilan chiziladi va bu yerda mana ranglarini o'zgartirib, misol uchun bemalol ishlataverasizlar. Nima shunaqa qilib turib, misol uchun daraxt kerak bo'lsa, shunaqa qilib turib ishlatib turib, nima deb chizishingiz mumkin bo'ladi. Hozirgi darslarimiz umumiy tanishtiruv darsi bo'lyapti. Ya'ni men qanaqadir ishni birga bir orqamdan qaytarishingiz uchun qilmayapman, chunki robot bo'lib qolishingiz mumkin. Hozir asosiy instrumentlarni tushunib olsanglar, nima qanaqa joyda o'zgartirsa bo'ladi, o'shani tushunib olsanglar, mustaqil ishlashinglar va ijod qilishinglar osonroq bo'ladi. Ya'ni men orqamdan qaytarib robot bo'lib qolganingdan ko'ra shunisi yaxshiroq deb o'ylayman. Bugungi shaklga tegishli darslarimiz shulardan iborat edi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.